Keliningizni har bitta sizga qilayotgan muomala munosabatlari u keliningizni himmati hisoblanadi sizga. Inson himmat deb qabul qilsa rozi bo'ladi undan. Masalan, hozir qo'shningizni kelini sizni ostonangizga kelib supurib ketsa, bir umr rozi bo'lasiz, to'g'rimi shundan? Qo'shningizni kelini indamadingiz, ertalab tursangiz darvozaxonangizni ostini supurib ketib bir marta. Tamoman shuni qarindoshingizga ham aytasiz, o'rtog'ingizga ham aytasiz, aytmagan joyingiz qolmaydi shuni. O'shani keliningiz bir kunda har kuni supuradi keliningiz. Kerak bo'lsa bir kunda ikki mahal supuradi. Nimaga bundan minnatdor bo'lmaysiz? Holbuki u ham bu ham himmat qilyapti. Ovqati, tuzi yo'q ovqat olib kelsa ham keliningiz nimasi, qo'shningizni kelini bir umr duo qilasiz. Ovqat olib chiqdi deb. Sizni keliningiz uyga 3 mahal ovqat qiladi sizga. Bo'lmaganda 2 mahal ovqat qiladi. Bular himmat bular. Kelin o'zini shaxsiy hayotini yig'ishtirib, karyeralarini yig'ishtirib, bola chaqasiga, eriga beradigan mehrini kerak bo'lsa yig'ishtirib sizga qiladi. O'shaning uchun siz ham bu narsani himmat deb bilishingiz kerak. Chegaralarimizni bilishimiz kerak aslida bo'lsa hammamiz ham. Hamma kelin ham o'zini chegarasini bilish kerak, haddini bilish kerak. Xuddi shunday kattalar ham o'z chegarasini, haddini bilish kerak. Bu hadlarni aslida bizga yaratuvchimiz qo'yib bergan. Har bir kishining oilada nimasi bor? Haq-huquqi bor va shu muqobilda majburiyatlari bor. O'shalarni o'rganib olishimiz kerak. O'shanday qilsak, ular o'z o'rniga, joy-joyiga keladi.